Endilikda Rossiyaga kelmasdan rublda pul topish yo'lini men sizlarga o'rgatib ko'rsatib qo'yaman. Videoga bitta like bosing, Moskvaga kelib yoki Sankt-Peterburgga kelib yurgan do'stlaringizga jo'natib qo'ying, foydalansin. Qaranglar, siz O'zbekistondamisiz, Rossiyadamisiz, любой joydan mana profilimning shapkasidagi Telegram kanalimga kirasiz. Razreshitni bossangiz Telegram kanalga kiradi. Zakrepga shunday bosganingizda mana bu bot chiqadi mana. Furqat Bro pul bot. Shunga shunday bosasiz mana. Bosib kirasiz. Kirganingizda mana juda ham oddiy qadrdonlar. Referral ссылка, hamyon, pul yechish, bosh sahifa degan joyi bor. Hamyonga bosganingizda qancha pul to'plaganingizni ko'rsatadi. Hozir mana 28 rubl ko'ryapsizlar. Rublda yozilyapti. Endi qaranglar, mana pul yechish ham minimalnisi 1000 rubldan 50 ming rublgacha qadrdonlar. Kirib sinab ko'ringlar. Agar tushunmagan bo'lsalaring kommentariyaga rubl so'zini yozib qoldirsangiz, men mana shu botning ссылкасini sizlarga tashab qo'yaman. Atak Telegram kanalimga kirganlar uji topib, uji pulni ishlab, uji kartasiga yechib yuribdi. Hammaga omad. Manzaraga nechi baho. Bitta like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Обязательно mana shu Furqat Bro pul botga kirib, rublda pul ishlashni boshlang. Yaqin do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Qayerda bo'lishidan qat'iy nazar kirib pul ishlashni boshlasin.